Assalomu alaykum O'zbekiston ahli, 2 minut vaqtlaringni ajratinglar iltimos. Xullas do'stlar, ko'pchilik men haqimda yolg'on gapiryapti, aktiv uchun ketyapsan, har balo qilyapti. O'zlari aktiv uchun. Xullas do'stlar, men Alloh ko'rib turibdi-da. Yaxshiga ham yaxshiman, yomonga ham yaxshiman. Oldimdan shayton chiqsa, shayton bo'lib keta olmayman. Do'stlar, xullas o'z yo'limda davom etyapman. O'zim yaxshiligini bilamanmi? Ota-onam ishonyaptimi? Xalqim ishonyaptimi? Yo'limdan qaytmayman. Do'stlar, juda ko'p insonlar har xil aktiv uchun bu narsani, bu aktiv keldi mana menga keldi. Kim berdi bu narsani? Alloh taolo berdi. Alloh taolo nima dedi? Niyatingga, amalingga yarasha beraman dedi. Niyat qanaqa edi? Makkaga borishmi? Alloh shuni qovuchlab berdi. Oqlashim kerak. Dunyoga nima uchun keldimmi? Ota-onam uchun, xalqim uchun harakat qilmasam nima uchun keldim? Oyog'imlarimni, qo'llarimni, aqlimni, ko'zimni Alloh taolo nima uchun berdi? Harakat qilish uchun. Shu bitta bayroqda ostida yashayapmiz. Faqat olg'a deyish kerak. Xalq ishonyapti-ku. Har xil gaplar chiqaryapti. Hamma javob beradi lekin har gapiga. Aytib o'tyapman, shu viza, shunaqa sumka o'g'irlanganlar hammasi uyushtirilgan deyapti. Alloh ko'rib turibdi. Do'stlar, men hech narsa deya olmayman sizlarga. Men chet eldaman, yo tanishim yo'q, qarindoshim, qo'shnim yo'q. Do'stlar, kuzatinglar. Men sizlar ko'zlaring bilan yaxshi narsa ko'ryapsizlar, men bilib turibman-ku. Yo faqsh narsa olib chiqyapmanmi, sizlardan o'g'irlik qilyapmanmi, qarzga botiryapmanmi? Sizlar menga ishoninglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin hammasini vaqt ko'rsatadi. Kabani atrofida aylanib duo qiladiganiga yaxshiga yaxshi duo qilaman, yomonga ham yaxshi duo qilaman. Chunki men hech kimga yomonlik qilmayman. Oldimdan shayton chiqsa, shayton bo'lib keta olmayman.